Hammaga salom. Pablo Picasso degan buyuk rassomni hamma bilsa kerak. O'sha shunaqa degan ekan. Yaxshi rassomlar ko'chirishadi, buyuk rassomlar o'g'irlashadi. Shuning uchun sizlarga hozir o'g'irlik qanaqa bo'lishini tushuntirib bermoqchiman. Sizlar bilan Sardor Qodirov, qani boshladik. Demak, boshladik. Xo'p, ko'rib turganlaringdek, bu sayt Sayt dizayni advokat, ya'ni o'sha yuridikchi firmalar uchun qilingan shablon dizayn. Buni mana 2018-yilda Mega Group kompaniyasida ishlab yurgan paytlarimda tayyorlaganman. Ko'rib turganlaringdek, demak, hozir saytni mana boshdan oxirgacha bir ko'zdan kechiramiz. Demak, saytda nomi, telefon, adres, bitta UTP ketyapti. Demak, o'sha nima subtitle и получить консультацию degan asosiy knopka. Xo'p, keyin уже услугалары ketyapti. Undan keyin mana demak, chekadagi оформленияларга hamma narsaga ahamiyat beringlar. Xo'p, получить консультацию. Xo'p, мы всегда рады вам. А bu shagi, misol uchun 4 ta shag bo'yicha deyapti, sizni nimalaringizda o'rishat qilamiz deyapti, muammolaringizda deyapti, yana zayafga qoldirish. Ну, har bitta ustunlik tarafdan keyin, типа sayt marketing tomonidan va o'sha bir klientni bir yondirish uchun qanaqadir nima deydi, o'sha zayafkalarni qoldirish uchun, umuman olganda mana shu yuridiskiy uslugani produktni sotish uchun chotki o'ylab topilgan i mana shu ishlaydigan sayt hisoblanadi. Hozir ham misol uchun bemalol mana ko'rib 2 yil oldingi dizayn bo'lsa ham hozirgi uncha-muncha dizaynlardan qolishmaydi. Xo'p, mana bizda ustunliklarimiz deyapti. Yana o'sha knopka bor. Har bitta bo'limdan keyin knopka, har bitta bo'limdan keyin e'tibor bersalaring, forma to'ldirish uchun, ya'ni o'sha klientni jalb qilib olish uchun. Demak, o'sha klientlarning nimasi, odziflar. Demak, оформленияga e'tibor beringlar, ranglarga va bitta bizni komandamiz deyapti, misol uchun boshliq 20 yillik tajribaga ega deyapti va oxirida mana уже kontaktga ketdi. Mega Group.ru. Xo'p, ko'pchilik meni portfoliomdan xabardor, Behance'dagi portfoliomdan. Bu nimalar yo'q. Dizaynlar yo'q. Chunki Mega Group'da ishlab yurgan paytlarimda ular Behance'ga bu dizaynlarni qo'yishdi, nima qilishmagan, ruxsat berishmagan. O'shaning uchun men ham unaqangi nima deydi, qo'ymaganman keyin. Xullas, etta shunaqangi zo'r saytlar, dizaynlar qilganmanki, uni почти hech kim ko'rmagan. Xullas, mana shu saytni qilganman va bir kunda sotilgan. Bir kunda sotilgan. Mega Group shunaqangi ishlaydiki, biz dizaynerlar, ya'ni dizaynni qilib turib katalogga qo'yiladi o'sha yerda. A keyin misol uchun klientlar kiradi, misol uchun o'sha advokat, yuridikchi firma kirgan bo'lsa, o'sha yerda yuridikchiga oid bo'lgan hamma temalarni bir-bir ko'zdan kechiradi. Qaysi biri yoqsa, o'shani tanlaydi. Keyin misol uchun o'zini narsalarini jo'natadi, xatlarini, logotipini, adreslarini, uslugalarini jo'natadi. I dizayner o'shanga moslab o'sha saytini keyin yuklab beradi. Mega Group shunaqangi stilda ishlaydi. O'sha paytda mana shu saytni qilganman, bir kunda sotilgan. Bir kunda sotilgan. Xo'p, endi asosiy masalaga qaytamiz. Asosiy masala o'g'irlik. O'g'irlik. Xo'p, bu sayt qaytdan buni o'g'irlaganman. O'g'irlaganman, qanday o'g'irlaganman? Hozir men sizlarga bitta narsa ko'rsataman. Xo'p, Instagram, men faqat Instagramda faqat emas, ko'pincha aksariyat hollarda demak, saytni nimasini, umuman dizaynini Instagramdagi nimalardan ilhomlanib olishga harakat qilaman. Xo'p, demak, ko'rsataman mana. Xuddi ko'rib tursizlar, demak, Adidas sayti uchun qilingan, demak, qanaqadir konsept dizayn. Bu hech qayerda yo'q bu. Bu hech qayerda yo'q. Kimdir qiziqib Adidasga shunaqangi narsa qilgan, Instagramga qo'ygan, meni lentamda chiqadi. Xo'p, shuni tanlab oldim. Shundan ilhomlanganman. Bundan nimani oldim, qaranglar. Demak, rangda olganman. Ikkala rang mana, sariq i bunaqangi to'q. Nima bu, qanaqa rang? To'q ko'kmi, to'q fioletovimi?
Xullas, mana shu ranglarni tanlab olganman. A, mana u aylana orqa fondagi aylana effektlarni men bu tomonda prosta aylana emas, to'rtburchak qilib ishlatib ketganman. Xuddi o'sha rang, xuddi o'sha attenkalar mana ko'rib turasizlar. Lekin bu dizayn bundan ko'chirilgan hisoblanmaydi. Bu bundan o'g'irlangan hisoblanadi. O'g'irlik qanaqangi, ranglarini o'g'irlasangiz, elementlarni o'g'irlasangiz bo'laveradi. Elementlarni hamki qanday, shunday yavni kopiya qilib qo'yish emas. Masalan, aylana bo'lsa, uni to'rtburchak qilib qo'yish kerak. To'rtburchak bo'lsa, aylana qilib qo'yish kerak. Uchburchak, har xil shakllarda ishlatish mumkin. Xullas, yaqin endi o'zingizni tajribangizga bog'liq. Qancha ko'p ishlasangiz, shuncha tajribangiz oshib boraveradi. Va o'sha ishlatilgan elementni, demak, hamma joylarda ishlatib ketishga harakat qilganman. Masalan, backgroundlarda, chekadagi mana elementlarda, ikonkalarda, orqalarida mana ko'rib turasizlar. Va keyin yana asosiy narsalardan hamma rasmlarda e'tibor bersalaring, bir xil nima deydi, attenka bor. Bir xil haligi rang nimasi ufurib turadi. Bu yuridikiy temaga mutlaq mos tushadi mana shu. Tyomniy nima deydi? Qora rang o'zi professionalizmni bildiradi. Zolotistiy bu qanaqadir bogatiy, уже bu firmani boyligini, bir normal o'pitga egaligini ko'rsatib turibdi. Qoraligi, qora уже tyomniy temaligi bu уже nimani, ancha professionalligini, ancha mutaxassisligini mana shu sohada o'sha narsani klientga olib chiqib beradi. Xo'p, rasmga e'tibor beramiz. Rasmning rangini eslab qolinglar. Xo'p, mana yerdagi rasm mana, buni ham rangini eslab qolishga harakat qilinglar. Bu rasm hamma rasmlarda bir xil attenkaga mana, hattoki odzivlardagi rasmlar yoki nasha komandadagi rasmlar, mana yerdagi rasm. Va endi men o'sha rasmlarni haqiqiysini ko'rsataman. Bitta mana o'sha tepadagi glavniydagi rasm. Seriozniy mujiklar mana, ishlov berilgan. Kostyumidagi har bitta elementlar sochlari to'g'rilab qirqib chiqilgan. Bunaqangi nima bu oqlar qazg'oq tushib qolganmi? Tipo o'shalarni ham polni tozalab olib tashlaganman. Demak, вообще idealni darajaga kelgan desa ham bo'laveradi. Keyingisi model. Вот operator qiz. Operator qiz mana bunaqangi ahvolda bo'lgan. Men uni, demak, ishlov berib bunaqa holatga keltirganmiz. Xuddi shuni shundaycha qo'yib qo'yganimizda bu rasmga bizni haligi nima deydi, atmosferaga tushmas edi. I sirasi bilinib qoladi, qaytadandir professional odam emas ishlaganligi bu dizaynda. I sirasi bilinib qoladi. O'shaning uchun shunaqangi ishlatib ketilgan. Xullas, hammasi mana shu oddiy bitta Instagramdan olingan dizaynni ustiga qurilgan. Xo'p, bu bilan demak nima demoqchiman? Picasso o'g'irlik deganda bizikilar o'g'irlik desa gunoh, bir qanaqadir yomon ishlar, bir narsa narsalarni tushunadi. Unaqa emas. Bu narsa o'g'irlik, qanday o'g'irlik? Bu ilhomlanish manbai. Tipa mana bu narsa men uchun ilhomlanish manbai bo'lgan. Ilhomlanish manbai misol uchun faqat bu emas, umuman tabiatda ham bo'lishi mumkin, любой qanaqadir gul bo'lishi mumkin, mashina bo'lishi mumkin, mebel bo'lishi, yer bo'lishi mumkin. Farqi yo'q, любой narsa, hayotdagi narsa kim uchundir ilhomlanish manbai bo'ladi. O'sha narsa, demak, men uchun ilhomlanish manbai bo'lgan. Shundan ranglarni olganman, elementlarni olganman, bitta yangi boshqa narsa hosil bo'lgan. No, to jest o'zim yangidan bir umuman noldan bir narsa yaratmaganman. Bu narsa qilish shart emas o'zi aslida. Hali velosipedni yangidan ixtiro qilish shart emas deydi-ku. Xuddi shunga o'xshagan narsa bu ham. Xullas, yangi boshlamoqchi bo'lganlar uchun kopiya qilishni men tavsiya qilaman boshlanishiga. Bu qanaqadir klientga yoki bir pulga emas, o'zingiz uchun, o'zimiz uchun, kopiya qilsak bo'laveradi. Ko'chirish, ya'ni nusxa olish. Toch-toch birma-bir. Bu narsa sizni nimani, ko'zni trenirovkasi uchun juda foydali. Ya'ni siz ko'chirasiz. Ko'chirganingizda siz o'zingiz bilmagan holda shriftlarni qanaqa qilib o'lchamlarni olganingizni, ranglarni atnashiniyasini bir-biriga nisbatan. Xo'p, har bir knopkani kattalik kichikligini farqlab, demak, knopka bunaqa bo'lish kerak ekan, bunaqa bo'lish kerak ekan. Tipo shunga o'xshagan narsalarni farqlab borib, o'sha narsa sizni o'sishingizga yordam beradi. Endi sal-sal nimalaringiz tajribangiz oshgandan keyin, уже mana shunaqangi sekin o'g'irlikka o'tsangiz ham
Hadi. Uje bu sizde darajangiz o'sayotganligini bildiradi. Bitta boshqa narsadan yangi boshqa narsa yaratish, yaratish emas, nu to'g'ri hosil qilish, yasash i mana shu narsa menimcha dizayn bo'lsa kerak. Sizlar bilan Sardor Qodirov bo'ldi. Kanaldan uzoqlashmanglar. Hali bundan da qiziqarli bo'lgan videolarni qo'yishga harakat qilaman. Ko'rishguncha.